Hammaga assalomu alaykum do'stlar, bizni kuzatib boruvchilar. Mana bugun biz ko'chada bir hafta 10 kun bo'ldi. Bitkazib ketgan uchastkamiz hozir malarkasini boshlashgan, tegaga yopishtirish ishlari bo'lyapti. Mana avvalgi qilingan tegani mana shunaqa tegalar yopishtirilib, xudo xolasa choyga chiqadi. Hozirdan ishlar ancha ko'rinib qolibdi. Bu jinskiy spamning katta hollar mana shunaqa ko'rinishda hozir katta tegalar yopishtirilib, bular hali ho'l qurish kerak bular. Qurigandan keyin bu yoq ishlari bo'ladi, xudo xolasa. Bu yoqlar ham shu ko'rinishda. Yo'q, kiruverish spalniy bu ham. Bu yerda hali peshonalar tegaga surib, mana graduslarni hammasini yasab olib qo'yilgan ekan. Deki ko'ruvdik qilganimizni. Qanaqa bo'layotgan ekan. Xudo xolasa bitgandagi opshitda video ham Instagramga qo'yib qo'yamiz. Shunaqa ko'rinishda bu ikkinchi etaj bu. Ikkinchi etajdagi hol. Shunaqa bo'lyapti. Videolar yoqayotgan bo'lsa, like, comment bossangiz hammaga rahmat.